Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, yana Volbek akamizning fermasidamiz, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, mollarimiz sotiladi. Bu kattalari kichiklaridan sanoqli qolgan. Kattalari ham почти sotilib bo'la keldi. Izi bor. Hurmatli obunachilar. Telefon nomerlar 93 618 08 08 ga telefon qilasizlar. Pullarni agardan bo'lsak, bu yerdagi kattalar 35 milliondan 42 million baho aytiladi. Naqd pul, kredit farqi yo'q. Kelishib qaytib beriladi, xudo xohlasa, aytilgan baholar ham. Перечисление ham bor, naqd ham bor, kredit ham bor. Davlatimiz tomonidan kredit berilib turibdi, hurmatli obunachilar. Ba'zi bir tumanlari 12 dan. Ba'zi bir yerlari 12 dan 19 foizgacha kredit berilib turibdi. Hamma yana bir xil standart 12% emas. Adres Urganch tuman Pitissa, ya'ni Komsomol, Chatko'pir deb aytiladi. Telefon nomerlar 93 618 08 08. Xolos, azizlar, bug'az sig'irlar bor. Ular ham kreditga beriladi.